Salam aleyküm dostlar. Mana. Merhaba. Mana qaraylar. Yo'llar haqiqatan yo'li tor, sababi torligini bundan boshqa katta qila olmaydi. Qilish ham qiyin, oson emas. Shuning uchun mana yo'l tor, lekin haqiqatan apasni. Bahorda, qishda umuman apasni. Mana bu yerda kimdir bittasi o'lgan ekan. Shu yo'l qurilishidami, stalbalar o'rnatishidami? Bo'lgan ekan. Mana bu daryolar qaraylar. Malikov Malik. Ruslardanmi? Mana qaraylar. Mana shu joylar. Lekin haqiqatan ajoyib. Bunday vodiylar ajoyib mana. Ko'ringlar. Qanaqa tog'lar. Daryolar. Mana ko'ringlar, vashim ajoyib. Mana balonlardan tashlab yubordi tosh ekan. Balon yo'qib ketadi. Shunday shitob bilan oqishini qaranglar. Mana kamazlar, daflar kelyapti. Mana ko'ringlar do'stlar. Qanday zo'r. Ajoyibot, ajoyibot. Tabiat go'zal. Dushanbeni. Qirg'izistonni tabiati go'zal. Haqiqatan. Do'stlar, sog' bo'linglar. Keyingi videorolikda yana bir-bir olib ketishim mumkin, lekin qaytishda olsam kerak ko'proq. Sababi bo'lsa men Dushanbega yetib bora olmay qolaman. Shuning uchun unchamchasini olaman, qolganini qaytishda olaman bemalol. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.